Assalomu alaykum hammaga. Tajvoz kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Ushbu ekraningizda ko'rib turgan Hyundai Altos ishlab chiqqan yili 1997-yil. Motor bo'yoqmi 1:1, korobka передач mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, gazi Euro 4. 4 ta baloni yangi. Narxi 22 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon nomer ekranda bo'ladi. Manzili Dushanbe. Mercedes-Benz E-Class, ishlab chiqqan yili 1991-yil, motor obyomi 205, korobka передач avtomat, motor dizel, yurgani 123 000 km, holati zo'r, narxi 23 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon nomer ekranda bo'ladi, bemalol telefon qo'shilishingiz mumkin. Manzili Dushanbe. Nexia 1, ishlab chiqqan yili 1994-yil, motor obyomi 1.6, korobka передач mexanik, yurgani 243 000 km, yoqilg'isi benzin gaz, holati yaxshi, narxi 12500 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon nomer ekranda bo'ladi, manzili Dushanbe. Toyota Corolla Versa, ishlab chiqqan yili 2007-yil, motor obyomi 1.8, korobka передач mexanik, yurgani 62500, yoqilg'isi benzin, holati zo'r, narxi 85 ming so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon nomer ekranda bo'ladi, manzili Dushanbe. Opel Zafira, ishlab chiqqan yili 2004-yil, motor obyomi 2.2, korobka передач avtomat, yurgani 200 000 km, yoqilg'isi benzin gaz, gazi Euro 4, zadni kamera bor, konditsioner multirol, stiklopodyomnik ishlaydi, 1 yilga dokumenti bor, holati zo'r, narxi 61 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon nomer ekraningizda bo'ladi, manzili Xo'jand. Opel Astra G, ishlab chiqqan yili 1999-yil,
motor объемы 1.6, коробка передач автомат, ёқилғиси бензин газ, аккумулятор яғни қойилган, ҳолати зўр, фақат реалдан оладиганлар телефон қилсин илтимос, нархи 45 000 сом, телефон рақамлар экранда, манзили Душанбе. Opel Astra Caravan, ishlab chiqqan yili 1992 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, aytilish narxi 22 000 so'm, qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon raqamlar ekranizda bo'ladi, manzili Yavan. Daewoo Matiz, ishlab chiqqan yili 1999 yil, motor объемы 1.3, коробка передачи mexanik, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, narxi 15 000 so'm, qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon raqamlar ekranda, manzili Dushanbe. Opel Astra G, ishlab chiqqan yili 1999 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik, yurgani 160 000 км, yoqilg'isi benzinda, gaz qo'yilmagan, holati zo'r, narxi 42 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon raqamlar ekranizda bo'ladi, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Manzili Dushanbe. Opel Hatchback, ishlab chiqqan yili 1996 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik, yurgani 200 000 км, yoqilg'isi benzin gaz, 4 balon yangi, holati zo'r, narxi 29 000 so'm, qo'shimcha ma'lumot olishingiz telefon raqamlari ekranizda, manzili Dasht. Opel Astra G Caravan, ishlab chiqqan yili 2006 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik, yoqilg'isi benzin, holati zo'r, narxi 65 000 so'm, qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon raqamlar ekranizda bo'ladi, manzili Dushanbe. Opel Astra Sedan, ishlab chiqqan yili 1994 yil, motor объемы 1.6, коробка передачи mexanik, yurgani 121 000 км, yoqilg'isi benzinda, gaz qo'yilmagan, holati zo'r, narxi 30 000 so'm, qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon raqamlar ekranizda, manzili Dushanbe.
Opel Astra G ishlab chiqqan yili 1999-yil. Motor объёмы 1.6, коробка передач автомат, yurgani 11 000 км, yoqilg'isi benzin gaz, konditsioner, elektropaket bor, holati zo'r, narxi 37 000 so'm. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon raqamlar ekranda, manzili Xo'jand. Videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'ying. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalimizga ham har xil tovarlar qo'yib turamiz. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Biz uchun muhim. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha.